Arashan so'zini qo'yga nisbatan bironta harfini ahamiyati yo'q. Asini ham, shesini ham, bironta so'zini. Bu Arashan, bu село Arashan, bu Qirg'izistonda To'qmoq degan shahardan 30 kilometr joyda katta qishloq Arashan degan buloq bor, Arashan shahri bor. Mana shu Arashanni qo'yi bo'lgan. Bizada aytaylik, O'zbekistonda Surxondaryo qo'yi, Qashqadaryo, Buxoro, Jizzax qo'yi deydilar. Xuddi shunga o'xshab Arashanni qo'yi, Arashan qishlog'ini qo'yi bo'lgan. Mana shu ham o'zi aytilishi ham jarangdor. O'sha qanaqa bir asos qilib olingan, 20 kishi kengash o'tkazganda haddan tashqari ko'p versiya bo'lgan, qaysisini qabul qilamiz nomiga deb. Shu Arashanga to'xtalgan. Haqiqatdan ham chiroyli, jarangdor, eshitilishi yaxshi quloqqa Arashan so'zini. Shunga to'xtab Arashan deb nom berilgan. Lekin tagida uzoq yillik mehnat turibdi, uzoq yillik tajriba turibdi. Kimdir bozordan arzon 500 ming so'mga qo'chqor olgan bo'lsa, seleksiya qilayotgan kishi 5 mingga qo'chqor olib qo'shgan, yaxshi sifatini yaxshilayman deb. Bu narsa Qirg'izistonda 75-yillarda boshlanib, mana hozir aytaylik 45-50 yil oldi boshlanganiga. Hozir ko'payyapti. Lekin hech kimda ham bir deganda chiqmaydi javob bu gapimga. Biza Hisori yaxshi, Arashan yaxshi, Edilbay yaxshi degan gapdan uzoqmiz. Bugun nimaga haq to'lanyapti? Qaysi qo'ylarni ustida ishlanyapti? Qaysi qo'ylarni olib qo'shsa o'zimizni bugungi qo'limizdagi qo'yga qaysi qo'y bilan natija o'zgaradi degan savolga javob bitta Arashanni o'zidan boshqa qo'y qolmadi. Sifatni o'zgartiradigan qo'y qolmadi. Bari уже sifati kiradigan joyga kirib ketgan. Buni eng katta sababi yaqin qonlik bo'lgan. Bitta oila bir-biriga chatishtirilgan. Mana gap qayerda.